Bugün 8 iyul 2026 yıl. Kaygısı Özbekistan, davası Türkistan bolgan azizlerim, qalaysizlar? Yaxshimisiz? Boshqaruvda gap ko'p ko'rsatuvining 6-qismi. Finlandiya va O'zbekiston misolida. Bu ko'rsatuvni alohida qismlarga ajratib taqdim qilishimizning sababi mamlakatning iqtisodi, siyosati, ijtimoiy holati boshqaruvga bog'liqligini, boshqaruvda gap ko'pligini ko'rarmanlarga anglatmoqdir. Finlandiyaning aholisi jon boshiga daromad $54,000. Dunyoda 16-o'rinda. Bizning aholi jon boshiga daromadimiz $4,600. Biz esa 134-o'rindamiz. Bu 13 ta O'zbekning daromadi bitta Finlandiyalikning daromadiga teng degan. Ya'ni bitta Finlandiyalikdan 13 barobar yo'qsilmiz, kambag'almiz degan. O'qituvchilar maoshini $1000 qilaman degan edi. 10 yildan beri hamon va'dalar berishda davom etmoqda. Finlandiya maktab tizimini O'zbekistonga tatbiq qilamiz deb rosa chopishdi. Oxir oqibat bu tizimni qo'llash ham xuddi islohotlar kabi pildirpis bo'ldi. Bizdagidek oltini, ko'miri, gazi, nodir elementli kallari yo'q. Bitta o'rmonidan boshqa. Fillar bu darajaga qanday erishgan? Parlament boshqaruvi haq, huquq va adolatning qaror topgani bilan haqiqiy savdolar kuchli muxolifat orqali erishganlar. Kuchli muxolifat bo'lgan mamlakatlar kuchli davlatlarga aylandilar. Finlandiyada ko'cha supuruvchi farrosh €2300 oylik oladi. Yashash uchun minimal oylik $1700. Bizda esa minimal oylik $60. $60 bor yo'q. Ularda minimal oyligi €1700. Deyarli 30 barobar ko'p oylik oladi. Finlandiyada o'rtacha pensiya miqdori oyiga €2318. Bizda esa o'rtacha pensiya $128. Finlarda eng ko'p pensiya miqdori 26-yil uchun €780. Bizlarda eng kam pensiya miqdori $70. Farq 11 barobar. O'rta maktablarda o'qituvchi o'rtacha maoshi
2377 euro. Bizning o'rta maktablar o'qituvchilari o'rtacha oyligi $500 borarmikin? Finlandiyadagi o'rta maktab tizimini joriy qilamiz deyishganda shov-shuv qilishib, oqibati nolga teng bo'ldi. Finlandiya maktab tizimini bizda joriy qilish uchun o'qituvchilarimizning o'rtacha oyligini 2300 euroga yetkazish. Har bir sinfda ko'pi bilan 15-16 o'quvchi o'qishi kerak bo'ladi. Bizda bitta sinfda 30-35 ta, ba'zi maktablarda hatto bitta sinfda 40 tadan o'quvchi o'qimoqda deyishmoqda mutaxassislarimiz. Finlandiya maktab tizimini bizda joriy qilamiz degan bilan, so'z bilan, aytish bilan ish bitmaydi. Buning uchun shunga yarasha byudjet ham bo'lmoqda kerak. O'qituvchilar oyligini 2300 euroga yetkazish uchun avval 4-5 avlodga mansub texnika va texnologiyalar asosida ishlab chiqarishga mo'ljallangan zavod, fabrika ish o'rinlari ochilmoqi kerak. O'sha texnologiyalarni ishlaydigan ishchilar sinfini shakllantirmoq kerak. Buning uchun ularni qaytadan kasb-hunar bo'yicha chet ellardan mutaxassislar olib kelib o'qitilishi kerak. Bular ham yetarli emas. Investitsiya kiritish kerak. Qonunlar ishlamaydigan, haq, huquq, adolat qaror topmagan mamlakatga investitsiya kiritishmaydi. Haq, huquq va adolat barqaror bo'lmoqi uchun haqiqiy saylovlar o'tkazilishi kerak. Haqiqiy saylovlar o'tkazilishi uchun muxolif partiyalarga ruxsat berilmoqi kerak. Muxolif partiyalarga ruxsat berilmoqi uchun esa prezident boshqaruvidan parlament boshqaruviga o'tilmoqi kerak. Ko'rdingizmi? Bitta sohani o'nglayman desangiz, ortidan qancha muammolar chiqib kelaveradi. Boshqa sohalarda ham ahvol bundan yaxshi emas. Yuqoridagi aytilganlardan, taqqoslardan shuni anglamoq mumkinki, yakka hokimlik rejimining mamlakatni boshqarishga loyiq emasligini, xalqning bu rejimga bo'lgan ishonchini yo'qotilganini bildiradi. Shunday ekan, bunday ketishda rejim o'zgarmaguncha biror sohada ijobiy o'zgarish bo'lmaydi. Kundan kunga keskinlashib borayotgan geopolitik jarayonlarda mamlakatni ham, milliy davlatchilikni ham saqlab qolmoq dargumon. Prezidentlik boshqaruvi rejimi O'zbekistonning 35 yillik falokati bo'ldi. Xalqimizni bu darajada qadrsizlantirgan, bu qadar xo'rlagan,
bu qadar mardikorlikka jo'natgan, bu qadar shohlarga tashlagan hokimiyat tariximizda bo'lmagan. To'rtlik: qadamda tahlika, qadamda tuzoq, makrning uyasi, ochilgan quchoq. Azal kundasiga boshimni qo'yib, millatning holidan bo'zladim uzoq. Bugunga shular Turkiston ittifoqini ko'rish va uning ravnaqini ko'rish barchamizga nasib etsin. Ko'rishguncha xayr.